sevib kim sevilmay armonlar ichra ketar kim quvonch kimlar alamda manzili sari yetar bu hayot ummonida kimlar juftini izlaydi vatan gado bo'lib kim arosatda bozlaydi kimdir mehr ulashib oramadan kechadi o'zganing baxti uchun biz sotdani sojada hayot davom etar davom etar hayot muhabbatimizdan yarasin asli bu dunyo Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qorningiz ochdimi? Kechki ovqat mahalla bo'lgani yo'q edi-yu. Tushlik qilolmagandim shunga. Tavba qildim. Och bo'riday yurasiz-a? Qachon qarama shu ahvol? Kinoyi, bu nima deganingiz? Mendan ovqat qizg'anyapsizmi? Bo'ynamni chizarda qilasiz? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deyishardi. Shu gap to'g'ri ekan-a? Yo men hozir noto'g'ri gapirdimmi? Menga olayib qaramang. Bu gapingizdan keyin qanaqa qarash kerak, Kinoy? Rahmat shirin gaplar uchun. Arzimaydi. Hamma gapni opajonga yetkazing, xo'pmi? Hali qarab tur. Ko'rasan. O kızım bana canım. Tekin ekan deb ishlataverasizmi? Bitta parashok bir oyga ham yetmayapti o'zi. Yuviladigan kiyimlarim bor edi. Ozgina ishlataman xolos. Shu vaqtgacha mehribon oyijoningiz bitta parashok olib kelmagan. Shuni bilasizmi? Har doim men olib kelaman. Opajon ko'chada ishlab, jaraq-jaraq pul topishi bilanlar-yu, bitta shunga aqllari yetmaydi. Oyim haqida yomon gapirmang. Men haqiqatni aytayapman. Tayyor narsani ishlatishni bilasiz. Ha, cho'ntagingizdan pul ishlatib, olib kelishni ham bilingda, qaynijon. Bugundan boshlab, men olib kelgan narsaga qo'lingizni tekkizmang. Tushundingizmi? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Yaxshi o'tiribsan? Yaxshi, yaxshi keldingizmi onajon? Ha, yaxshi. Nima bo'lsa ham, shu uyda mana shu yetimchani onasi bilan quritishim kerak. Jonimga tegdi bular. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Nega uxlab qoldimi? Ha, sizni kutib-kutib oxiri uxlab qoldi. Muzaffar aka, sizga bir gap aytmoqchiman. Nima gap?
Opajon bilan Abdusamad qachongacha biznikida yashaydi? Nimaga so'rayapsan? Ularning senga og'irligi tushyaptimi? O'zimizni uyda bemalol yashaylik deyman-da. Boy Abdusamad ko'chadan kela solib, ovqat yemandi, menga jahl qildi. Tekin tomoqda shu jiyaningiz. Ja, bo'rttirib gapirmagin. Muzaffar aka, men doim to'g'risini gapiraman. Shuncha yil beva keningizga g'amxo'rlik qildingiz. Mana o'g'li ham katta bo'lib qoldi. Endi uydan ketsa ham bo'laveradi. Oydin. Bu uyda rahmatli akamning ham haqqi bor. Ular o'limidan oldin kasal bo'lib yotgan edi. Abdusamad balog'at yoshiga yetish bilan uyni nomiga o'tkazib berishga va'da qilganman. Mana Abdusamad ham 18 ga to'ldi. Hovlining yarmini endi uni nomiga o'tkazib beramiz. Nimalar deyapsiz? Bu hovli faqat bizniki bo'lish kerak. Buni iloji yo'q. Men akamga va'da berganman. Buni ustiga uyni nomimga o'tkazayotganimda notariusga tilxat yozib berganman. Hali shunisi ham bormidi? Buni birorta chorasini topaylik. Bo'ldi. Gapni ko'paytirmagin. Bor choy qo'ygin. Dadasi. Bor, bor. Choy qo'ygin. Xo'p. Boshim og'riyapti dedim-u senga. Dadasi? Hmm? Shu opajonni o'g'illari bilan kvartiraga chiqarib yuborsak, nima bo'larkin? Nega? Yana nega deysiz-a? Haqachongacha siz ularni boqasiz? Opam dedingiz. Beva deb shuncha yil boqib g'amxo'rlik qildingiz. Bo'ldi, yetar endi. Har kim o'z aravasini o'zi sudrash kerak. Obbo, yana boshladingmi? Qo'ygin shu gaplaringni. Qachongacha biz ularni qo'shqovog'iga qarab yashaymiz? Nima qildingsan? Mingilaverib asabimni egovlab tashlading-ku. Hamin o'zimni o'ylayapman-mi, dadajonisi? Ha, ovsinim ketsa, shu hovlida mazza qilib yashaymiz. Men Abdusamadga hovlini yarmini o'tkazib berishim kerak. Tushundingmi? Lafz qilganman. Menga qarang. Shu lafzingizni kim bilib o'tiribdi? Tayyor hovlini ikkiga bo'lib nima qilasiz? Ha, o'zingiz o'ylang, ertangda yana farzandli bo'larmiz. Keyin hovli ham torlik qilib qoladi, dadasi. Gaping to'g'ri. Lekin Abdusamad akamdan qolgan yodgorlik. Uni ham bu hovlida haqqi bor. Haqqi borligini qanday isbotlaydi? Aytayapman-ku, arzonroq kvartira topamiz. Kerak bo'lsa, yarim pulini opajon o'zlari to'laydilar. Ularni chiqarib yuboramiz. Bo'ldi. Xo'p, deyin, dadasi. O'zimizni o'ylayapman-ku.
Oye, men ketyapman. Voy voy bolam, qayoqqa? Choy ichmasdan-a? Qornim to'q. Yo'q, qani, kir. Kir. Bir piyola choy ichgin, keyin o'qishga borasan. Qani, ol bolam. Choydan ich. Oye. Kenayim borgan sar qaysar bo'lib ketyaptilar. Nega unaqa deyapsan? Kecha mendan ovqat qizg'andilar. Kiyimlarimni yuvmoqchi bo'lsam parashak bermadilar. O'g'lim, sen ahamiyat berma. Yigit kishi uydagi ikir-chikirlarga, mayda-chuydalarga ko'z yumish kerak. Tushundingmi, bolam? Oyi, kenay meni kamistadilar. Mayli, bunga ham roziman. Lekin siz haqingizda gapirsalar, meni qonim qaynab ketadi. Bolam, sen og'iroq bo'lgin, xo'pmi? Ha, deb kenaying bilan gap talashavermagin. Nima desalar xo'p bo'ladi degin. Yomonga yomon bo'lib bas kela olmaysan. Uni yaxshilik bilan, shirin so'z bilan yengish kerak, bolam. Mana ko'rasan. Hali kenayingga ham insof berib qolar. Insofga kelarmi kelar oyi? Alohida yashasak nima bo'ladi? Nega alohida yashaysan? Ha, bu bizning ham uyimiz. Rahmatli dadangdan qolgan. Ha, alohida yashamoqchi bo'lsak, Muzaffar amaking ham xafa bo'ladilar. Sen bu gaplarga oshiqcha ahamiyat bermagin, xo'pmi? Xo'p. Bo'la qol. O'qishingga kech qolasan, choyingni ich. Dadasi? To'xtang. Aytin. Bu qilg'ing menga yoqmayapti. Hozir yoqmaydi, keyin yoqtirib ketasiz. Axir siz meni gapimga ko'ring. Bir marta bo'lsa ham aytganimni qilib ko'ring. Oppa. Bu rahmatli ota-onamdan qolgan hovli. Bunda akamning ham hissasi bo'lgan. Men bu hovlini to'liq o'zlashtirib ola olmayman. Oye, biram vijdonlisiz-e, shu vijdoningizdan qorningiz to'yadimi? Shh, sekin gapir. Shu bilan sizga birov rahmat aytadimi? Muzaffar aka, akangizning o'lganiga 5 yil bo'ldi. Shundan beri beva xotini bilan yetim bolasiga shuncha yil qaradingiz. Bo'ldi, yetadi. Bo'yningizdagi qarzdan qutuldingiz. Endi ular ham o'zini kunini o'zi ko'rsin. Bo'pti, gaplashamiz. Ishga kech qolyapman. Hovlini bo'lib beraman deb lalayib yurmang. Pishiqroq bo'ling. Muzaffar aka, uy hamisha kenja o'g'ilga qolgan. Siz kenja bo'lsangiz, bu uyda faqat sizning haqqingiz bor. Bo'pti, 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 bo'ldi qilgin. Gaplashamiz dedim o'zingga. Xo'p, yaxshi bo'lib keling. Baribir ko'nadilar. Onajonim, hali bu uylarda katta to'ylar qilaman. O'zingiz bosh bo'lasiz. Aytganing kesin qizim. Aytganing kesin, iloyim. Faqat uni bevani dumini tezroq tuksam, marra meniki bo'ladi. Muzaffar nima dedi? Muzaffar akam deyarli ko'ndilar. Ko'narmikan? Ha, ko'nmay, qayerga borardilar? Ha, tayyor hovlini bitta yetimlachiga berib qo'yadilarmi? Kallasi ishlab qoladi. Chiqarib yuboramiz. Ularga ijaraga uy ham topib qo'ydim. Juda yaxshi qipsan-da. Aytyapman-ku, o'sha yerga chiqarib yuboramiz. Bo'pti, bo'sh kema. Kuyovga salom deb qo'y. Xo'p, yaxshi o'tiring. Hammaga salom ayting. O'zingizga ehtiyot qiling. Xo'p, bo'pti. Nigina qizim, qo'g'irchog'ing necha yoshda? 2 yoshda. 2 yoshdami? Ha. Kebi topib qo'y, ona qizim. Endi birga o'ynaymiz, a? Qara, buni shirinligini xuddi o'zingga o'xshaydi. Abdusamad. Yotvalib, kitob o'qirkansiz-da. Olim bo'lgan bilan pul topolarmikansiz? Kitobni pul topish uchun o'qishmaydi, kinoya. Voy, biram aqllisiz-a. Turing.
Tezroq narsalaringizni yig'ishtiring. Nega? Nega bo'lardi? Bu uydan ketasizlar. Qayoqqa ketamiz? Qayoqqa bo'lardi, kvartiraga. Harakatingizni qiling. Kinoya, bu bizning ham uyimiz, qayoqqa ketamiz? Nima? Bu amakingizning uyi. Shuncha yil sizlarni boqdik, indamadik. Massa qilib yashadinglar. Bo'ldi. Tekim tomo bo'lib yashash tugadi. Endi o'z kuningizni o'zingizlar ko'rasizlar. Qani, yig'ishtiringiz. Turmang bo'la qoling. Shunaqa degan bo'lam. Oydin? Labey. O'g'lim aytganlari rostmi? Agar men aytgan gaplarni aytgan bo'lsa, rost. Bizni shu uydan haydamoqchimisiz? Maqsading shumi? Opajon, shuncha yil boqimanda bo'lib yashadingiz. Endi o'z kuningizni o'zingiz ko'rsangiz ham bo'lar. Yana kamiga bu yil mana farzandingizni o'qishga kirgizib qo'ygan bo'lsangiz, kontrakt to'lashingiz kerak. Qachongacha qaynukingizga osilib yashaysiz? Bu nima deganingiz? Men ham harakat qilyapman, ishlayapman. Bilib turibman, ishlatganingizni. O'zi oldindan qozonimiz alohida qilishimiz kerak edi. Qaynukingiz ham rosa ko'ngli bo'sh. Qo'y, shu opam beva, dilormasin deb sizga ko'p gaplarni aytib o'tirmaydilar. Bundan chiqdi, Muzaffar ikkovlar shuni xohlayapsizlar, shunaqami? Nima bo'lgan taqdirda ham, bu uyni bo'shatib qo'yganingiz ma'qulroq. Men ham oilam bilan tinch, totuv yashashni xohlayman. Biz tinchingizni buzyapmizmi? Yashashimga xalaqit beryapsiz. Sizlarni ko'rsam, nafas olishim qiyinlashadi. Men ham erkin nafas olay deyman. Xullas, uydan chiqib ketganingiz yaxshiroq. Nima dediz? Kalta o'ylabsiz. Bu uydan hech qachon chiqib ketmaymiz. Bu yerda bizga ham haqqimiz bor. Hali Muzaffar kelsin, yaxshilab gaplashib olamiz. Yur o'g'lim. Hali ko'ramiz. Muzaffar, men hech narsani tushunmay qoldim. Kinoya, bir tarafdan o'ylab qarasam, keliningiz ham nohaqmas. Endi sizlar ham mustaqil yashab ko'ringlar. Biz qayerda yashaymiz? Tirikchilik ham osonmas. Keyin bu hovlini yarmini o'g'limi nomiga o'tkazib berishingiz kerak edi. Esingizdami? Muzaffar aka, nega indamaysiz? Gapiring. Opajon, to'g'ri. Qayningiz eringizga va'da berganlar. Lekin siz shuncha yil biznikida bekam ko'z yashadinglar. Ayniqsa Abdusamad. Saroylarda yashaganda yashasa, agar bularni hammasini pulga chaqsangiz? Nimalar deyapsiz? Ha, bu uyda meni rahmatli erimni haqlari bordi. Muzaffar, o'zingiz ayting. Akangizni ruhini bezovta qilmassiz. To'g'ri, Kinoya. Shuning uchun ham sizlarga ijaraga xonadon topamiz. O'zim sizlarga yordam berib turaman. Hali shunaqami? Unda hovlidagi o'g'lim haqqi nima bo'ladi? Axir rahmatli otasi vasiyat qilib ketgan-ku. Bu hovlida siz bilan teng huquqli Absamat ham haqqi bor. Opa, vasiyat haqida unuting. Qancha suvlar oqib ketdi. Bu uy endi bizning nomimizda. Muzaffar aka, biror narsa desangizchi? Gapiring. To'g'risi, alohida yashash vaqti keldi. Kinoya, yaxshisi bu uydan ketinglar. Nima? Oy,
biz bu manganizde alla kaçan keterdiyiz. Oye, su için. Nega yig'layapsiz? Sizga nima bo'ldi? Endi nima qilamiz? Bu yerdan ketamizmi? Ketmaymiz. Bu uyda seni ham haqqing bor. Tomiringda otangni qon oqyapti. Kinoyim bizni haydab solishdan ham tap tortmaydilar. Hayda olmaydi. Men ammangga telefon qilaman. Ular aralashib, ukasini insofga keltiradi. Oye, nega dadam tirikliklarda sizga o'g'lini qoldirmaganlar? Kamni nomida turaversin. Har holda bir qorindan talashib tushgan. Vaqti kelganda akasini vasiyatini bajaradi deb o'ylaganda. Mayli, siqilmang. Ammam kelsinlar, muammo hal bo'lar balkim. Ilohim, bolam. Bor, telefonimni olib kel. Gaplashaychi. Niginani uxlatib chiqdim. Keneyizga gapirib, to'g'ri ish qildingiz. O'zi bu ishni ertaroq qilishingiz kerak edi. Balki noto'g'ri qildim ekan. Nega noto'g'ri qilasiz? Hadib ko'ngli bo'shlik qilavermang. Hovlini bo'lmang. Hammasi o'zimizga qolsa yaxshi-ku. Keyin hovlini o'rtasidan devor tortasizmi? Devorda nega keragi bor? Muzaffar aka, ertaga Abdusamad uylanadi. Yangi kelin keladi. Agar hovlini yarmini uni nomiga o'tkazsangiz, alohida yashayman deb janjal qiladi. Hamma ham menga o'xshab, qo'li ko'ksida indamay ko'nib ketmaydi. O'zingni ortiqcha maqtamasang bo'lardi. O'zingiz o'ylang. Uy-joyni yarmini bo'lib bersangiz, katta hovli katalaydek bo'lib qoladi-yu. Shuning uchun beva keniz bilan o'g'lini tezroq chiqarib yuborish kerak. Nimagadir bu menga yoqmayapti. Hali ular ketib, qulog'ingiz tinchisa, xotirjam bo'lib qolasiz. O'shanda hamma narsa yoqadi, dadajonisi. Tinchgina o'z uyida yashash kimga yoqmaydi? Bo'ldi. Yelkamni og'ritording, quloğim ham og'rib ketdi negadir. Ol qo'lingni. Qo'ling namicha qattiq, ha? Voy, oldin yoqardi-ku. Oldin yumshoqroq edi-da qo'ling. Voy, bor. Endi yoqmay qoldimi? Voy, arasi. Sabr ber. Mana shularga o'zing insof ber. Faqat o'zingdan so'rayman, Allohim. Bo'ldi endi. Tekin tomon bo'lib yashashni yig'ishtiring. Menga vijdon haqida gapirasiz-ku. O'zingiz vijdoningiz qiynalmaydimi?
Doimo qaynukingizning yelkasiga minib yashash. Tilingizga erk bermang. Bitta gapni tutib olib gapiraverasizmi? Opa, haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmas ekan. Oydin, bu uyda meni ham balamni haqqi bor. Hayxotdek hovlini sizlarga tashlab chiqib ketmayman. Kerak bo'lsa, qonunan kurashaman. Oy, qo'rqitib yubordingiz-ku. Qani qayergacha borar ekansiz? Uy Muzaffar akam nomida. Siz hech narsa qila olmaysiz. Shunchalik ham pastkashlikka borasizmi? Muzaffar ham siz aytgan bo'lsangiz kerak, miyasini zaharlagansiz. Nima bo'pti zaharlasam? Bu uyda men aytganim bo'ladi. Oshxonada hech narsaga demang. Qozonni ham bo'lak qilamiz. Kiya qizim, ikkalamiz choy ichamiz. Kenaya. Muzaffar, gaplashib olaylik. Shoshib turgandim-da. Mayli gapiring. Muzaffar, bilaman siz ko'pni ko'rgan mart yigitsiz. To'g'risini aytsam, akangizni yo'qotganimda bu hayotda boshqa yashashni xohlamagandim. Siz menga chin ma'noda dalda bo'lgansiz. Sizni o'z ukamdek ko'raman. Kenaya. Sizga hurmatim baland. Lekin Oydinda ham gapida jon bor. Akam o'lganlarida Abdusamad yosh edi. Mana katta bola bo'lib qoldi, o'qishga ham kirdi. Endi ish topib sizga yordam beradi. Rostdan ham mustaqil yashash vaqti kelgandir, Kenaya. Bizni bu uydan chiqarib yubormoqchimisiz? Axir bu hovlida biz ham haqqimiz bor-ku. Kenaya, sizlarga ijaraga xonadon topib beraman. Sizlardan o'zim xabar olib turaman. Nega bizni ketishimizni shunchalik xohlab qoldinglar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Zo'r rahmat. Sizlarni ko'rib ketay deb kelgan edim. Ishkarga kiramiz. Ha, opa, men ishga shoshib turdim-a? Qo'ng'iroq qilib qo'y. Sal turib borasan. Oldin gaplashib olaylik. Qani, yuring ichkariga. Hozir amajon. Rohilammam nega keldilar? Nega bo'lardi? Ana o'kinib chaqirganlar-da. Bo'shashmang. Yana ularni gapiga kirib, hovlini qo'shqo'llab topshirib yormang. Nima? Meni anoyi deb o'ylayapsanmi? Yo'q. Qani yur, kirelikchi. Xo'p. Muzaffar. Shu gaplar rostmi? Kening bilan Abdusamadni uydan chiqarib yubormoqchimisan? Rohil opa. To'g'risini aytsam, bu uyda o'z oilam bilan yashamoqchiman. Bular ham seni oilang? Akamning bevasi bilan zurriyoti. Axir ular senga begona emas-ku. Eslab ko'r. Akam sen oyoqqa turguningcha qancha yaxshiliklar qilgan. O'lim to'shagida yotganlarida oilangizga qarayman deb va'da berganingcha nega endi o'zgarib qolding? Opajon, nega hadib shu vasiyatni gapiraverasiz? Muzaffar akam bir umr qiynalib yashashlari kerakmi? Kelin, biz gaplashayotganimizda siz jim o'tiring. Baribir qoningiz begonada, ovsiningiz bilan o'g'liga achinmaysiz. Muzaffar, bu uydan hech kim chiqib ketmaydi. Opa, men bularni butunlay tashlab qo'ymayman. O'zim xabar olib turaman. Muzaffar, bu uyda Abzamatni ham haqqi bor. Senga eslatishim kerak emasdir. Yetimi haqqini yeyish og'ir gunoh bo'ladi. Shuni bilasan-a? Ertaga oxiratda Yaratganga qanday javob berasan? Narigi dunyoda akamga qanday javob berasan?
Şunu oyla değil mi? Muzaffar, yetim yesiri boşunu silegen katta savob bo'ladi. Sen kineyin bilan oğlunu qaramog'inga olib, tinch totuv mana shu oilani boshqarayotganing uchun oshig'ing olchi bo'lyapti. Robbim topayotganingga baraka beryapti. Ertaga bularni xor qilib ko'chaga chiqarib qo'ysang, ikki dunyoda ham kosing oqarmaydi. Shuni bilib qo'y. Ko'zingni och, ukajon. Boshing devorga tekkanda juda ham kech bo'lishi mumkin. Muzaffar, sen erkak kishisan. Bu uyni otasisan. Xonadoni ustinisan. Axir kenayim akamdan keyin boshqa turmush qurmadilar. Mana o'g'li uchun, jiyani uchun yashayapti. Nahot shular ham ko'zingga ko'rinmayotgan bo'lsa. Sen ularni tashlab qo'yma, uka. Ota-onamizdan, akamizdan keyin biz senga suyanamiz-ku, uka. Shuni tushungin. Rohila, yotib ketsangiz bo'lardi. Boshqa safar kenaya. Bemalol bolalarni olib kelaman. Inshaalloh. Kelganingiz uchun katta rahmat. Muzaffar ham ko'zini ochdingiz. O'zi ham xato qilganini tushunib yetdi. Kenaya, siz bilan jiyanimni hech kim ko'chaga chiqarib qo'ymaydi. Men bor ekanman, sizlar ko'chada qolmaysizlar. Muzaffar uyni yarmini Abdusamatga o'tkazib beradi. Voy yo'g'a, bu shart emasdir. Shart, shart. Ko'ngilchalik qilmang. Muzaffarni ko'ndirib, uyni yarmini Abdusamatga o'tkazib oling. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. To'g'ri aytasiz. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Mayli. Xo'p, yaxshi boraylik. Bo'pti. Opa. Bo'pti. Sizni o'zim kuzatib qo'yaman. Shunaqasi ishga o'tib ketaman. Qani yuring. Mayli, yaxshi boraylik. Yürüşlerin başkaça? Endi bu uyda yaşarken sen, kademini oyla bas. Sizden soramasam gerek. Menden soraysan. Onayın bilen çıkıp gitgeninde, mazza kılıp yaşardın. Bu uyda yaşarken sen, menge boysunasan. Siz kim bu, sizge boysunamız? Nema dedin? Çegereden çıkmayın ki noyu. Endi men yoş bulamaz mı? Gerek bölse, tanım biznem tortu koyuşge küçüm yetedi. Eringiz qattiq turmagan bo'lsa, mana men qolbiga tushirib qo'yishim mumkin. Yaramas! Tentak. Nima dedi? Muzaffar, boyagi gaplarimni o'ylab ko'r. Ozgina aql hushlaringni yig'ib ol, xo'p? Akamiz ruhini chirqiratma. Ota-onamizdan keyin akam bizga otalik qilgan. Axir Abdusamat akamizni zurriyoti. U qiynalmasdan yashash kerak, xo'pmi? Ha, menimcha seni xotinchang yo'ldan uryapti. Opa, bu mavzuni yopaylik endi. Yaxshiyam. Ziyoda kenayim xabar berdi. Bo'lmasa ularni ko'chaga chiqarib yuborarmiding? Gunohga botmagin deyman-da, uka. Ko'yningni keng qil. Otadan qolgan uyga vaqtida sen ham, akam ham siqqansizlar-ku. Endi oydin siqmay qoptimi? Opa. Endi sal kalta o'ylaydi-da. Ayol kishini erkak kishi yo'lga solishi shart. Bu hayot qonuni. Sen xotiningni yo'lidan yurmasdan qaytiga uni insofga chaqir. Uy joy, mol-mul otamdan ham, akamdan ham qolib ketdi. Ertaga sendan ham qolib ketadi, uka. To'g'ri aytasiz.
Tushundim opa. Uyni ham hujjatlarim tayyorlayman. Abdusamadga hovlini yarmini o'tkazib beraman. Siz xavotir olmang. Opa, rahmat. Mana endi o'zingga kelding. Yur uyga kir. Yo'q, yo'q, shoshib turgan. Qochib ketasan. Tushsiz ham ishga kech qolyapman. Bo'pti. Yaxshi ishla. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Bolam yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Voy, qo'lingdagi muncha chiroyli. Nega yoqdim? Yoqar ekan. Rostdanmi? Albatta yoqadi. Shirinligini qara. Xudoga shukr bolam, amman kelib, katta muammoni hal qilib ketdi. Yelkamdan tog' ag'darilganday bo'ldi. Lekin kennoyimni muomalasi o'zgargani yo'q. O'zgarib qolar. Mayli, ahamiyat berma. Oyi, ahamiyat bermasdan qandoq yashash mumkin? Sabr qilishing kerak bolam. Hammamiz bitta oilamiz. Nima bo'lganda ham aql bo'lishimiz kerak. Oydan ham sal adashtidi. Muzaffar amaki endi xotinini yo'riga kirmasmikinlar? Bilmadim bolam. Har holda tug'ishgan opasini oldida va'da berdi-ku. Bir paytlar akasini oldida va'da berganday. Voy, ana Negina. Yura qol, bor bera qol. Voy Negina. Ke. Voy qara, akang nima olib kelibdi senga? Qara, senga sovg'a olib keldim. Voy asal qizim. Qani, shirinligini qara. Akasi shunaqa chiroyli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xormilar. Xush keldingizmi? Asal qizim. Kenaya. Bugun notarius bilan gaplashdim. Abdusamadga uydan o'z ulushini beramiz. Rostdan. Bo'ldi, hujjatlarni tayyorlashimiz kerak. Bo'lib o'tgan ko'ngilsizliklar uchun uzr so'rayman. Uzr so'rashi keragi yo'q. Biz bitta oilamiz. Bir-birimizdan xafa bo'lish noo'rin. Ay. Mana, Abdusamad endi kap-katta yigit. Ha, demak, buni nomida uy bo'ladi. Xudo xolasi. Muzaffar aka, hazillashmayapsizmi? Iye, nega hazillashaman? Amaking endi hazillashmaydilar, to'g'rimi? Xudo xolasi. Keniyi. U bu narsa pishirmaganmisizlar? Qornim ochib ketdi. Voy! Osh damlab qo'ygandim. Osh? Ye, bo'lmasa yuringlar, maza qilib osh yeymiz. Yuring, hozir. Osh suzaman.